Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, men xavfsizlik kuzatib borayotganlar. Yangi obyektimiz Mirzo Ulug'bek tumani Parkent bozori yaqinida joylashgan 8 qavatli novostroyka dom, 4-chi qavatda joylashgan 3 xonali kvartira. Umumiy kvadraturasi 80 kvadrat metr maydonga ega, mebel va texnikalar bilan jihozlangan, yaxshi remontdan chiqqan kvartira. Bu ko'rib turgan joyingiz prixoshka. O'ng tarafda yuvinish xonasi joylashgan. Qismlar, natijali patologlar bilan tortilgan va bu joyda zal. Zal bilan oshxona ko'rib turganingizda, ya'ni kupening eshiklari bilan ajratilgan, ya'ni ovqat qotgan paytda bu joylarni yopib qo'ysa, uyga zal qismiga ovqatda hidi chiqmaydi. Kuxnaning ko'rinishi va oldidagi xona bolalar uchun ajratilgan, razmeri uzunasiga 3 metr va eniga 2 metrni tashkil qiladi. Prixoshkadan kirganimizda chap tarafda 2 xona joylashgan. Shundan bittasi garderob uchun mo'ljallangan xona. Razmeri uzunasiga 3 metr va eniga 2 metrni tashkil qiladi. Bu joyda ota-onalar uchun ajratilgan spalniya komnata. Shu xonada balkon qismiga chiqsa bo'ladi. Balkonning razmeri 1:2. Mana spalniya komnatasining ko'rinishi. Demak, bu joyimiz Mirzo Ulug'bek tumani Parkent bozori yaqinida joylashgan 8 qavatli novostroyka dom, 4-chi qavatda joylashgan 3 xonali kvartira. Umumiy kvadraturasi 80 kvadrat metr, narxi 85 ming dollar. Bu kvartiraga qiziqadiganlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.